السلام عليكم. تعطوا فاروانا في اللي على طلب العرب بلغن سلاح بلان ديفرنسال تيلمالار فاندان طول ديفرنسال لي تيلمالار عمدا انتغرال لوچ كوباية توچ موضوع سوگه دوير قسقة تشنتشلار عمدا مسالة كورب چقامز. Mana endi darsimiz boshlaydigan bo'lsak, bizga mana deb x y dx plus q x y dy barobar 0 ko'rinishdagi diferensial tenglama berilgan bo'lsin. Tenglamani chap tomonida birorta u x y funksiyasining to'liq diferensiali qatnashgan bo'lsin, ya'ni mana bizga berilgan bir tenglamadagi 0 dan 10 ga da u x y ko'rinishda yozib olamiz. Shunaqa faraz qilamiz. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, bir tenglama to'liq diferensial tenglama deyiladi. Bizda tenglikni bu tomonidagi mana bu 0 da biz mana bu ko'rinishdagi da u x y ko'rinishda shu ko'rinishda bo'lsin deb faraz qildik. Ya'ni o'sha bizga belgilangan narsa mana buni diferensiali 0 ga teng bo'lsa mana bunday ko'rinishda. Agar bundan diferensial oladigan bo'lsak, bu 0 bo'lish uchun u x y'imiz qanday deb tursa, songa teng bo'lishi kerak. Endi umumiy integralga ega bo'lamiz. Mana shu integral bo'lganimizdan keyin shu ko'rinishga ega bo'lamiz. Bu yerda px va qx y'lar, mana bu bizda berilgan bir tenglamadagi px bilan qx'imiz va d saqoda aniqlangan va uzluksiz bo'lib mana bu ko'rinishdagi ddan dpdan y bo'yicha olingan xususiy hosila qdan dx bo'yicha olingan xususiy hosilalarimiz uzluksiz bo'lishi kerak, xususiy hosilalarga ega bo'lishi kerak. Ya'ni bunda mana bu tenglik o'rinli bo'ladi, ya'ni dp taqsim dy dq taqsim dx tenglik d saqodning barcha nuqtalarida bajarilishi zarur va yetarli deyiladi. Buni 54-5 shart ham deyiladi. Endi bizda u x y funksiyasini topish uchun uni to'liq diferensial formulasiga qo'yamiz. Bu yerda mana bu narsadan bir marta ko'radigan bo'lsak, boshida q x bilan p x ga bog'liq funksiyamizni ko'rinishidan bizda udan xususiy hosilamiz x bo'yicha, ya'ni dx bo'yicha va udan y bo'yicha xususiy hosilamiz mana shu ko'rinishdagi ifoda o'rinli bo'lishi kerak. Bu ifodada bizga berilgan narsamiz u mana bu udan xususiy hosila x bo'yicha olganimizda bu px y ga teng bo'lishi kerak. Udan y bo'yicha xususiy hosila olganimizda u qx y ga teng bo'lsin deb shart qo'yamiz. Mana shu tengliklarga ega bo'lamiz. Bu yerda bizda mana bu berilgan px y da mana bu ko'rinishda yozib oladigan bo'lsak, buni x bo'yicha integrallasak, ya'ni mana bu ifodani x bo'yicha integrallab olsak, uximiz tenglikni bu tomonda uximiz barobar beradi. U mana bu pimiz noma'lum bo'lganligi uchun integral ostida px y da y va bizda x bo'yicha integral o'tirgan bo'lganimiz uchun o'zgarmas son qo'shiladi. Endi o'zgarmas sonni o'rniga biz y ga bog'liq bo'lgan funksiya qo'shyapmiz. Integralga y ga bog'liq bo'lgan bitta funksiya qo'shyapmiz. Va bunda bizga mana bu ifodani endi y bo'yicha diferensiallab olamiz, ya'ni hosil olamiz. Y bo'yicha hosila degan bo'lsam, d u taqsim d y'imiz barobar mana bu ifodadan y bo'yicha integraldan y bo'yicha diferensial va endi mana bu sni diferensial, ya'ni hosilasi shtrix y noma'lum bo'lgani uchun hosilani o'zini qo'yyapmiz. Shu endi qx y ga teng bizda, ya'ni mana bu y bo'yicha olingan hosilamiz udan y bo'yicha qx y ga teng edi. Shunday bo'lsa mana shunga qo'yyapmiz, mana shu tenglikka ega bo'lamiz va bu yerda sx bo'yicha s y bo'yicha buni integrallab olamiz. Mana bu hozirgi narsada y bo'yicha integrallaydigan bo'lsak,
Mana bu ko'rishga kelaman. Ya'ni integral qx y minus d y. Mana bu ifodamizdagi mana bu ayirmani bu tomonga o'tib bo'lyapti. Qx imiz qayerdan kelyapti degan narsada bizdagi mana bu tenglikka obol qo'yyapmiz. Ya'ni buni o'rnida mana bu ifodamiz tenglik bu tomonga ayirma bo'lib o'tgan hisobi mana shu ko'rinishda bo'ladi. Va qandaydir bitta o'zgarmasa son qo'shiladi endi integral olgan hisobga. Endi sayri topildi. Endi topilgan sayrida mana bunga olib kelib qo'yadigan bo'lsak, bizda umumiy ko'rinishga kelib qaytadi. Mana bu uni umumiy ko'rinishiga kelamiz. Bu o'z navbatida bo'yimiz tepada ko'rganimizda bu sayga teng edi. Qanday deb aytsa, soningizga teng edi. Endi olib borib mana bu ifodani mana bu yerga olib kelib qo'yadigan bo'lsam, bizda ux y umumiy ko'rinishi paydo bo'ladi, hosil bo'ladi. Ya'ni mana px y'imiz mana bu ifodamiz turibdi. Cx y o'rniga mana bu ifodamiz umumiy olib kelib qo'yamiz. Ya'ni olib kelishga qo'yadigan bo'lsak, mana bu ko'rinishda bo'ladi. Endi bizda ux y'imiz sayga teng bo'lgani uchun sayimizni ko'rinishi mana bu ifodaga teng bo'ladi. Mana bu sayimiz ixtiyoriyligidan buni bunga qo'shib olsak bo'ladi. Shuning uchun s barobar mana bu ko'rinishda ifodalanadi. Endi misol. Birinchi misolni 1 taqsim x deylik minus y taqsim x kvadrat da x barobar 0 ko'rinishdagi diferensial tenglikni beryapti. Endi bizda tenglik bu tomonda mana bu 0 di. Mana bu ko'rinishda ifodalab olamiz. Ya'ni yuqoridagi ko'rinishda olib kelib qo'yamiz va misolni yechishimiz kerak. Buni integrallab oladigan bo'lsak, u x y'imiz mana bu qanday deb aytsa, s songa teng. Endi bizda u dan x bo'yicha olingan hosilamiz px ga teng, ya'ni mana bunga teng. U dan y bo'yicha olingan hosilamiz q ga teng edi. Qimiz mana bunda ko'rinishda. Mana endi mana bu yerda ko'ryapmiz, 10 ga qo'yyapman. Minus y taqsim x kvadrat. Endi buni x bo'yicha integrallab olaman. X bo'yicha integrallab oladigan bo'lsam, bizda bu tomon tenglik bu tomonda u x y o'zi qoladi. Bu tomonda minus y'imiz x ga bog'liq bo'lgani uchun integraldan tashqarida qolib dx taqsim x kvadrat va bizga kerakli s y'lik qanday deb y'likka bog'liq bo'lgan funksiya. Buni integralni oladigan bo'lsam y taqsim x ko'rinishda bo'ladi. Plus s y. Endi u dan hosil olaman, ya'ni differentsiallayman, y bo'yicha differentsiallayman. Y bo'yicha differentsiallaydigan bo'lsak, mana bu yerda 1 taqsim x o'p bo'ladi, plus s shtrix y mana bu ko'rinishda bo'ladi. Endi u dan y bo'yicha olingan hosilamiz qx y'ga teng edi. Endi olib o'tirib qo'yaman. O'rniga qo'yadigan bo'lsam, qx qo'ysam, qx imiz bizda mana bu ifoda ekan, 1 taqsim x ga teng. Ya'ni 1 taqsim 2 plus s shtrix y mana bu yerda 1 taqsim x ga teng. Ya'ni mana bu y bo'yicha olingan hosilamiz mana bu yerdagi ifodaga asosan mana bunga teng. Endi mana bu ikkala tenglikda ikkala tomonida 1 taqsim x bo'lganligi uchun ikkalasi yechib ketdi, s shtrix y barobar 0 bo'ladi. Bunda s y'imiz barobar s. Qanday deb aytsa, s songa teng chiqdi. Endi u ga olib qo'yamiz. U x y'imiz ko'rinishida mana bu narsada ifodadagi qiymatda olib qo'yamiz. Ya'ni bizda u x y'imiz mana bunga teng edi. Endi o'rniga qo'yadigan bo'lsak, bizda u x y'imiz y taqsim x, ya'ni mana bu ifoda va bendagi s sonimiz mana bu s ifodaga teng. Endi bizda umumiy ko'rinishda mana bu u x y'imiz mana bu yerda s ga teng edi deb e'tibor beradigan bo'lsak, olib kelib qo'yadigan bo'lsak, s imizni bu yoq tomondagi s ikkalasi bir xil son emas. S ixtiyoriyligidan foydalanib ikkalasini bittaga aylantirib qo'yadigan bo'lsak, s barobar y taqsim x o'p bo'ladi. Buni ko'paytirib qo'ygan y topadigan bo'lsak, y barobar s ko'paytiring x ko'rinishdagi ifoda hosil bo'ladi. Endi ikkinchi misolimiz mana bu ko'rinishdagi differensial tenglikni beryapti. 3x kvadrat plus 6x y kvadrat dx plus 6x kvadrat y plus 4y kub dy barobar 0 ko'rinishdagi diferensial tenglikni berilyapti. Bu yerda ham mana bu differensialimizni 0 ga tenglaymiz. Ya'ni tenglikni bu tomonda mana bu ko'rinishda ifodalaymiz. Bundan s ga tenglik kelib chiqadi. Bizda px y'imiz, ya'ni mana bu ifodamiz
mana bunga teng, udan x bo'yicha olingan hosilamizga bu o'z navbatida qalqichli mana bu ifodamizga kelib qo'yamiz. Va qo'yiksimiz, qo'yimiz mana bunga teng. Bu o'z navbatida udan y bo'yicha olingan hosilaga teng. Ya'ni mana bu ko'rinishdagi ifodalarni ko'rinishlarda olyapmiz. Va mana buni x bo'yicha integrallaymiz. X bo'yicha integrallaydigan bo'lsam, u x yigimiz mana bu ifodani integrali plus s qanday y ga bog'liq bo'lgan funksiya. Mana bundan x kub integral chiqadi. Bunisida qo'yadigan bo'lsak, daraja ko'tarilgan hisobiga 3 ko'paytirilgan x kvadrat y kvadrat hosiladigan bo'lsak, mana bu ifodaga qaytadi. Va plus s y. Endi bundan y bo'yicha hosil olamiz, differentsiallaymiz. Mana bu ko'rinishda ifoda. Endi hosil oladigan bo'lsak, x bo'yicha y bo'yicha olganimiz uchun mana bu narsamiz yo'q bo'lib ketadi. Bundan y bo'yicha olganimiz hisobida 6x kvadrat y plus s mana bu ifodani nomini hosil oladi. Endi buni o'rniga olib kelib tepadagi ifodani qo'yamiz. Ya'ni agar qo'x ni olib kelib qo'yadigan bo'lsam, bizda berilgan ifodamiz mana bu ko'rinishda tenglikka ega bo'lamiz. Bu yerdan mana bu ikkala ifodamiz bir-birini yechib ketsa, s y'imiz 4 y kubga teng bo'ladi. Bundan s y'imiz y'da 4-siga tengligi kelib chiqadi. Buni olib borib uni umumiy ko'rinishiga qo'yamiz. Ya'ni mana yoki qo'yamiz. Olib kelib qo'yadigan bo'lsak, u x y'imiz barobar x kub plus 3 x kvadrat y kvadrat plus s y. Ya'ni x kub plus 3 x kvadrat y kvadrat plus y 4-si. Mana bu narsa ifodani olib kelib qo'ydim. Ha, bizda uyimiz o'z navbatida s ga tenglik. Mana bu sayimiz barobar ekan x kub plus 3 x kvadrat y kvadrat plus y'ning 4-si ko'rinishidagi umumiy yechimga ega bo'lyapmiz. Endi undan keyin esa integrallovchi ko'paytuvchi. Endi to'la differensial tenglamalarda yecha turganimizda ba'zi hollar bo'ladi. Unda mana bu bizga berilgan mana bu ifoda tenglik bajarilmay qoladi ba'zi paytlarda. O'shanda integrallovchi ko'paytuvchi kiritish orqali bu misollarda yechishimiz mumkin bo'ladi. Agar bizda mana shu ifoda tenglik bajarilmasa, u holda bir differensial tenglama to'liq differensialli bo'lmaydi. Bunda mu x y funksiya mu x y funksiyaga ko'paytirish orqali to'liq differensialli tenglamaga keltirishimiz mumkin bo'ladi bizga berilgan differensial tenglamani. Bu berilgan differensial tenglama uchun integrallovchi ko'paytuvchi nomi bilan yuritiladi. Endi mu x y'imiz integrallovchi ko'paytuvchi deb nomlangan. Bizda yulduzchaga asosan mana bu tengliklar yoki bunda mana bunday ko'rinishdagi tengliklar shartlarini hosil qilamiz. Keyin bu yerda faqat x ga bog'liq bo'lgan funksiyalar uchun bunda mu dan y bo'yicha olingan hosila 0 bo'ladi. X ga bog'liq bo'lgan mu lar uchun. Bunda u 0 bo'ladigan bo'lsa, bizda mana bu yerdagi ifoda 0 bo'lib ketib, bu yerdagi ifoda qoladi. Ya'ni u da mu taqsimda x'imiz bo'ladi. Bu mana bu ko'rinishdagi ifodaga teng. Yoki buni ikkala tomonda o'zini o'zgaruvchilar tomoniga olib o'tadigan bo'lsak, o'zgaruvchilar ajralgan holda mana bunday ko'rinishda. Mu mana bu tomonga bo'linma bo'lib tushganini hisobiga birovlar differensial chekib yuborsam, natural lagrand mu bo'ladi. Pastda dx'imiz turibdi. Tenglik bu tomon mana bu ifoda q'ni bu tomonga bo'linma qilib olib tushyapman. Mana bu ko'rinishda bo'ladi. Endi bundan mu ni topadigan bo'lsak, mu'miz barobar bo'ladi. Mana bu natural logaritm bo'lgani uchun natural logaritmni tashlab yuborganimiz hisobiga tenglikni bu tomoni y darajasi integral dp taqsim dy minus dq taqsim dy taqsim q ko'rinishdagi ifodaga ega bo'ladi. U x ga bog'liq bo'lgan mu'lar uchun. Agar bizda mu dan x bo'yicha olingan hosilamiz 0 bo'ladigan bo'lsa, unda bizda berilgan ifodamiz y ga bog'liq bo'lib qoladi. Ya'ni mu'miz y ga bog'liq bo'ladi. Mu ga bog'liq bo'lganligi bo'lgani mana bu ko'rinishda bo'ladi.
Endi bu yerda quvga bo'lingan bo'lsa, bunda payga bo'linib qoladi. Ya'ni birinchi pay eksigimizga bo'linganini y bo'yicha integral olinadi. Bunisida x bo'yicha integral olinadi. Mana shu ifodalardan differensiat teoremamizni yana yechishimiz mumkin bo'ladi. Endi misol bizda mana bu ko'rinishdagi differensiat teorema berilgan bo'lsa, 1 minus x kvadrat y da x plus x kvadrat qarshida y minus x da y barobar 0 da p x y'imiz 1 minus x kvadrat y ga teng q x'imiz x kvadrat y minus x ga teng bu yerda p x'imiz y bo'yicha olingan hosilasi ya'ni mana bundan y bo'yicha hosil oladigan bo'lsam minusdan x kvadrat teng bo'ladi q dan y bo'yicha x bo'yicha hosil oladigan bo'lsam 2xy minus 3x kvadrat ko'rinishdagi hosilga ega bo'lamiz. Demak, bu yerda ayirmamizni ko'radigan bo'lsak, ayirmamiz dp taqsim dy minus dq taqsim dx taqsim q barobar minus x kvadrat o'rniga shu qo'yaman mana bu ifodalarda minus 2xy plus 3 o'qitaman. O'rtasidagi ayirma hisobiga nisbatga aylanib, mana bu shu bo'lishda bo'ladi. Pastda x kvadrat y minus x mana bu ko'rinishdagi ifodaga ega bo'lamiz. Ya'ni bu faqat x ga bog'liq bo'lgan mu'lar uchun ketadi endi. Bu yerda ahamiyat berish kerak x ga yoki y ga bog'liq bo'lganligini tanlab olishga ahamiyat e'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Bizda mu ga bog'liq bo'lgan x lar uchun mana bu ko'rinishdagi ifoda edi. Integral edi. Ayirmamiz o'rnida mana bu narsa qolganligi uchun to'g'ridan to'g'ri y darajasi shu narsani olib kelib qo'yyapman. Y darajasi minusdan manfiy hisobiga minusdan integral 2 taqsim x dx ko'rinishda bo'ladi. Bu yerda integral oladigan bo'lsak 1 taqsim x integrali natural logaritm bo'lgan hisobiga 2 y darajasi minusdan 2 natural logaritm x. Bu esa o'z navbatda 1 taqsim xning kvadrati mana bu minus 2 ning darajasiga chiqarib degan bo'lsam y darajasi natural logaritm x minus 2 bo'ladi. Yo'q, bu 1 taqsim x kvadratga teng. Mana shu ifodani olamiz. Bundan tenglamani ikkala tomonini shu mu x ga ko'paytirib olamiz. Mana bu ifodani ikkala tomonini mu x ga ko'paytirib oladigan bo'lsak bu yerda 1 taqsim x kvadrat bu yerda qisqarib ketadi 1 taqsim y qoladi bunisida y minus x kvadrat ya'ni x kvadratimiz yo'qolib ketib mana bu ko'rinishda ifoda hosil bo'ladi endi alohida alohida ochib qo'yadigan bo'lsam 1 taqsim x kvadrat da x minus y da x minus x da y plus y da y ko'rinish barobar 0 ko'rinishdagi ifodaga ega bo'lamiz endi birinchi ifodamiz o'z holicha turibdi bunisi ikkinchi ifodamizni qarshisiga olib qo'yyapman ya'ni mana bu ifodalarni qarshisiga olib qo'ysam ikkalasi yig'indiga aylanib ketadi va plus y da y barobar 0 ko'rinishdagi ifodani hosil qilamiz bundan birinchi ifodamiz mana bu ifodamiz bizda differensial ichiga olib qo'yadigan bo'lsam minusdan 1 taqsim x differensial bo'lib kiradi differensialga bundan differensial oladigan bo'lsak mana bu ifoda chiqadi y da x plus x da yni mana bu ko'rinishda ifodalayapman ya'ni bunda ikkalasini bitta differensial ichiga keladigan bo'lsam bir marta x bo'yicha bir marta y bo'yicha ya'ni ko'paytmasini ko'paytmani hosilasiga o'xshagan faqat bu yerda bir marta y bo'yicha hosil oladigan bo'lsam ikkinchi marta x bo'yicha hosil olamiz mana bu ko'rinishdagi ifodaga bo'lamiz endi y da y ya'ni oxirgi ifodamiz mana bu ifodamizni y kvadrat taqsim 2 differensial ichiga kirgizib yuboradigan bo'lsam mana shu ifodaga ega bo'lamiz endi mana bu yerda hammasini o'rniga shuni olib kelib qo'yadigan bo'lsam 1 taqsim x mana bu differensialda ikkinchisi mana bu ifoda bunisi bu ifoda mana bu ifodamizni olib borib bu yerga qo'yaman buni olib borib mana bu ikkala yig'indini o'rniga qo'yaman buni olib borib turib mana bu yni o'rniga qo'yaman y qo'yadigan bo'lsam bizda mana bunday ko'rinishdagi ifoda qoladi umumiy hammasidan d differensial chiqarib qo'yadigan bo'lsam minusdan 1 taqsim x minus x y
plus y kvadrat taksın 2 barabar 0 kurunuşta işte olalım. Şimdi şu tür işte diferansiyel olarak diyeceğim olsam ifadanı diferansiyelde içi değil bu tamamında bana bir ifade kaladı bu tamamında sadece tem buladı. Şu kurunuşta yeçimlerde hesaplaşımız mümkün buladı. Şimdi mavzuya o kadar kurup toplamadım tezleştirip ötüp gittim. Qolganda savollar bo'lsa, berishlaringiz mumkin bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.